Feruza opa, burama bo'g'irsog'ingizni retseptini o'rgating. Xo'p bo'ladi, asalim, 14 000. Feruza, qiyomlarim hech ham o'xshamaydi. Ideal qiyom retseptini o'rgating. Xo'p bo'ladi, 14 000. Feruza, trenddagi gajak chakchak o'rgating, retseptini ayting. Voy, xo'p bo'ladi, 14 000. Feruza opa, qaymoqqa qorilgan klassический bo'g'irsog'ingizni retseptini onlayn dars qilib tashlab bering, uzoqdaman-de. Xo'p bo'ladi, 14 000. Feruza opa, to'g'rimi, chakchakingizni onlayn retsepti bormi? Borib o'rgana olmayman, Samarqanddanman. Bor, 14 000. Hayit dasturxoningizni trendga chiqqan chakchak, bo'g'irsoqlar bilan to'ldirmoqchimisiz yoki qo'shimcha hunar o'rganib daromadga chiqmoqchimisiz? Go'zalijon, siz shu ikki ishni amalga oshirishingiz mumkin. Qanday deysizmi? Men sizlar uchun hamyonbop narxda professional bo'lgan 5 xil retseptni onlayn darsligini tayyorladim. Atigi 70 ming so'm evaziga siz klassический bo'g'irsoq, burama bo'g'irsoq, to'g'rama chakchak, gajak chakchak va albatta har doim o'xshab chiqadigan qiyom retseptini olasiz. Go'zalajon, 5 ta onlayn darsligimda 5 xil retseptni sir asrorlari bilan o'rganasiz. Go'zalajon, shoshiling, bu aksiya bor yo'g'i 2 kun davom etadi. Shu reelsni imkon qadar yaqinlaringizga yuboring. Ular ham foydalansin. Zero bunaqangi kurs bunaqangi narxga aslo yo'q. Bu siz uchun Ramazon hadiyasi bo'lsin.